Tayson tog'a, nima qilasiz bizni iskalatda? Tayson tog'alang nima qiladi? Kolasi oktagonligidan uncha foyda qilmagandan keyin firma ochdim. Samarqanddan hozir olib ketyapman. Nima qiladi Tayson tog'a? Ishlash kerak, soqqa bosish kerak, pul topish kerak. Bo'lsin akalar, xalqqa bo'lsin, mana ko'rishlaringiz mumkin. Chempion jimlari mana. Mana ko'ryapsizmi aka? Mana ko'ryapsizlarmi? Molingiz yarim satil sut bersa, buni yegandan keyin bir satil beradi. Ho'kizlaringiz uchun ichida 40% proteini bor, kachak bo'ladi menga o'xshab. Ko'rmoqchimisizlar? Ko'rmoqchimisizlar mana? Nimani ko'rmoqchisizlar? Mana. Mana akalar. Mana. Mana. Ko'rishlaring mumkin. Bunaqa jemlar faqat chempion jemlarda. Shoshilib qolinglar, boshqa jemlarga o'xshatmanglar akalar. Pirit pirit somon pirit tirinti tigadi akalar. Man sizni tanishtirib o'taman. Samarqand shahar eski lift zavod orqasi do'stlar. Mana ko'rishlaring mumkin. Chempion jem qancha bo'lsa kelaverasizlar aka, qancha kerak bo'lsa. Chempion shu yerda ham chempionlik qildi do'stlar. Kelaverasizlar, pastda nomerlar qoldiramiz. Aloqaga chiqib, akalar bog'lanaverasizlar, olib ketaverasizlar. Bunaqasi faqat Tayson tog'alangda.